MX2 MX1 o'chog'idan farqi bu kattaroq. MX1 kichkina maqsadlar uchun, MX2 katta maqsadlar uchun ishlatiladi. Kelinglar buni sizlarga osh damlab ko'rsatib beraman. Qani, ketdik. Mana olovni yondirib oldik, yog'ni sovulamiz. Mana go'shtni tovaga keltirib qovurib oldik, endi piyoz solamiz. Men bu teshiklarni ko'paytirishimiz maqsadi mana o'tin soyganda olovni hammasini qozon tagiga urib beryapti, yonishiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. E'tibor bersin. Mana. E'tibor berasizlar? Bo'lsin. Piyozni qizartirib oldik, endi sabzimizni sovuramiz. Mana sabzini yaxshilab qovurib oldik, endi suvni solamiz. Mana suvni qaynatib oldik, endi guruchni sovuramiz. Osh tayyor bo'ldi. Qani, bismillah. Bay. Hammaga yoqimli ishtaha. Kelinglar oshga.